Hammaga assalomu alaykum, aka ukalar. Xudo xolasa, bugun 9-mart Moskvadan Sankt-Peterburgga qarab ketyapmiz. Inshaalloh 4 ta odam oldi, aka ukalar. Kimda kim ketadigan bo'lsa, ishonchli nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib bog'lanishlari mumkin. Shopir o'zimizmiz. Telefon qilsanglar kelishamiz, manzilinglarni olib manzillarga borib qo'yamiz. Mashinamiz xohlasa komfort, mana заправка ga to'xtadik. Aka ukalar, dokumenti yo'qlar, pasport yo'q akalar ham bemalol telefon qilaverasizlar, платный дорога bilan yuramiz. Mana, xudo xolasa, bitta akamiz O'zbekistondan kelgan. Mana hozir. Shep, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayerdansiz? Buxorodan. Hay, Buxoro, qayerdan, amak? O'zdan. Hay, qayerga ketyapsiz? Sankt Peterburg. O'zbekistondan keldingiz, to'g'ri? Moskvada kutib oldik. Ha. Necha pul berdingiz, tog'a? To'g'risini ayting. 5000, 5000. Ana shu joyingizni olib manzilingizga tashlab qo'yapman, to'g'rimi? To'g'ri. Платный дорога bilan ketyapman. To'g'ri. Mana akamiz ketyapti. Mana sheplar ham mana. Assalomu alaykum, akalar, bitta свет yoqib qo'yinglar. Akalar, nima deysizlar bu shopirga? Yaxshimi? Ha, rahmat. Mana akalar, xudo xolasa, iftorlik qildik akalar bilan, endi birga sekin iftorlik qilib Piterga qarab ketyapmiz, aka ukalar. Mashinamiz komfort. Asli ishonchli nomerlar qo'yamiz, o'zimiz nomerlar, telefon qilasizlar прямой. Manzilinglarni olib manzillarga tashlab qo'yamiz, pulini kelishamiz, aka ukalar, opa singillar. Qo'rqmasdan telefon qilaveringlar mana. Платный дорога.